Oq dog'lari bor inson uchun 3 ta foydali lifehack. Birinchisi, terini ehtiyotkor parvarishlash kerak. Tor poyabzallar, tor kiyimlar kiyish kerak emas. Chunki bu oq dog'larning ishqalanishiga sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, to'g'ridan-to'g'ri tushadigan quyosh va juda ham qattiq sovuqdan saqlanish kerak. Ko'pincha to'g'ridan-to'g'ri tushadigan quyosh nuri insonlarning oq dog'larini kuydirib qo'yish ehtimoli juda katta. Va uchinchisi, eng asosiylaridan biri, tanasida oq dog'i bor insonlar stress, depressiyaga tushmasligi kerak. Agar sizda oq dog'lar bo'lsa, ushbu quyida aytib o'tilgan belgilar bo'lsa, hoziroq bizga murojaat qiling. Biz sizga oq dog'larni davolash bo'yicha qo'limizdan kelganicha yordam beramiz.